Assalomu alaykum, xayrli kun aziz mana kuzatuvchilarim. Bugun men sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotim Demok Balzam haqida. Demok Balzamni juda ko'pchilik bilsa kerak, chunki buni reklamasi Telegram kanallarda, yana boshqa joylarda ham keng tarqalyapti. Bu Demok Balzam juda ham keng tarqaldi. Sababi bu haqiqatda keng tarqalishga arziydigan balzam hisoblanar ekan. Men sizlarga ham tavsiya qilaman. Bel og'rig'i, bo'g'im og'riqlari, grijada, artroz, yana shunga o'xshash insonni organizmidagi ichki emas, tashqi og'riqlar polning hammasini davolar ekan. Eng asosiysi, buni bir marta surganda og'riq qoldirar ekan. Juda ham kuchli og'riq qoldiruvchi xususiyatiga ega ekan. Misol uchun avvallari bir yeringiz latib qolsa, bir yeringiz qattiq og'rib qolsa, birinchi bo'lib hamma aptekada Fastum gelga yuguradi yoki shunga o'xshagan Nimit gel, yana boshqa Kupen gel, yana nimalar bor aptekaning mahsulotlari. Ular ham narxi bo'yicha ham juda ham qimmat, lekin narxi ham mayli, sifatiga umuman javob bermaydi. Men chunki juda ham ko'p ishlatib ko'rganman o'sha Fastum gellarni ham, bel og'riqlarida ham, boshqasida ham hech qaysidan men foyda olmaganman. Lekin mana bu Demok Balzam, bu prosta reklama emas. Buni mendan juda ham ko'p sotib olishadi, juda ham ko'p. Bu tabiiy 100%. O'sha bizani Alloh yaratgan mavjudotlar zaharli mavjudotlarni zahridan tayyorlangan. Ichida buni chayon, ilon, yana buni instruksiyasida bor edi. Xullas kalom, hamma zaharli nimaiki hasharotlar bo'lsa, o'shalarni hammasini zahridan tayyorlangan, Xitoyda ishlab chiqarilgan Xitoy mahsuloti. Buni hech qanaqa poddelkasi bo'lmaydi. Telegramlarda buni donasini 109,000 sotishyapti. Tembo'li kichkinaroq grammlarini. Bu hammasi bir xil narsa. Buni poddelkasi bo'lmaydi. Kimda-kim agar bu Demokka ham poddelkasi bor ekan desa, bekor edi. Chunki poddelkani Xitoy chiqazadi. A o'zi Xitoy chiqazgan mahsulot qanaqasiga yana poddelka chiqishi mumkin? Bo'lmagan gap. O'shaning uchun bilinglarki, mana bu yerda arzonlari bor. Men buni donaga 40 mingdan 10 yoki 7 dan ko'p olganlarga 35 mingdan beryapman. Juda ham samarasi kuchli, juda ham. Buni bir marta ishlatgan odam uje biladi. Mendan juda ko'p klientlarim biladi, bir marta 2 yoki 3 oladi. Men endi donaga u donaga bitta dona sotishman, meni ko'tarmaydi-da, chunki ustiga juda ham kam qo'yiladi. O'shaning uchun men aytaman, yo'q, bitta emas, xatiyab 3 olib ko'ring, lekin pulingizga achinmaysiz. Oladi 3 mendan. Uje keyingi safar kamida 15 olishadi. Bunaqalar juda ham ko'p bo'ldi. Sababi haqiqatda mahsulot arziydi. Puliga emas, puligidan bu pulni aslida o'sha 109,000 sotib o'tgan pulga ham arziydi, lekin buni ko'proq ishlatiladi. Bu bittasi yetmaydi insonga. O'shaning uchun insob bilan mana bu narxlarni qo'yib qo'ydik. O'shaning uchun o'zingizlar tekshirib, ko'rib olinglar. Bir marta ishlatib ko'rsanglar, uje bilasizlar samarasini, qanaqa zo'rligini, effektini, uje og'riqlaringiz qoladi, bo'g'im og'riqlaringiz lechenya qilinadi. Hammasiga juda ham zo'r foyda beradi. Ayniqsa men bu yozda men bu ko'p jismoniy mashqlar bilan, jismoniy mehnatlar bilan shug'ullanadiganlarni ko'pida bel og'rig'i bo'ladi. Mana dalada ishlaydi, boshqa ish qiladi, ko'p zan mehnatkash odamlar ko'p-ku. O'shalarning bel og'riqlarini ham uje 2 marta surganda umuman bel og'rig'idan yo'qolyapti-da. Ayniqsa mana qishda, kuz, bahorda zaxta qanaqa og'riydi bel. O'shalargacha foyda beryapti. Bu universal vosita, balzam. Universal. Misol uchun mehnat bilan qattiq lat yegan joyingizga ham foyda beradi. Charchoqni oldini oladi. Oyoqlaringiz juda ham qattiq charchab, og'irlik his qilayotgan bo'lsa, xuddi tosh boylab qo'ygan deb bo'yapti oyog'im deydi-ku ko'plar. O'shalarga ham foyda. Grijan og'riqlarini yo'qotadi. Hattoki zax o'tdi, shamollash natijasidagi og'riqlargacha foyda. Xullas kalom, bo'g'im og'riqlari o'sha skeletingizdan tortib bo'g'imingizgacha nimaiki og'rig'ingiz bo'lsa, hammasiga mana shu Demok balzam juda ham zo'r yordam beryapti. O'shaning uchun buni bunaqa ko'p maqtagandan ko'ra bir marta ishlatib ko'ring. Mana shu bo'g'im og'rig'i bilan qiynaladiganlar uchun men tavsiya qilaman. Bir marta ishlatib ko'ring, samarasini bilasiz. Agar bir marta emas, 3-4 marta ishlatganingizda mendan natijasini olmasangiz, pulingiz qaytarib beriladi. Chunki azgina bo'lsa ham yengillamasa, men joyda pulini qaytaraman, beraveraman. Sababi bu dorim meni uyaltirmaydigan, effekti eng zo'r, hozirgi kunda eng ko'p sotilayotgan va foydasi tomondan yuqori natijalarni berayotgan ishongan dorilarim sirasiga kiradi.